Hammaga assalomu alaykum. Yana men sizlar bilan Sotvoldiyev Azizbek. Bugun sizlarga hammaga kerakli bo'lgan foydali maslahat berib o'tmoqchiman. Ya'ni dori haqida ham, lekin bir ajoyib lecheniya haqida sizlarga maslahat berib o'tmoqchiman. Ya'ni qanaqangi o'smirlik davrida hammada yuzga shunday mana bunday ko'rinishda, masalan, mana bunday ko'rinishda ugri, ya'ni uchuqlar toshiydi. O'tish davrida toshiydi. Oshqozon ichak buzilishidan ham kelib chiqadi yoki qonda bo'lsa hammaga chiqadi. Ya'ni qonda bo'lsa bunday ugrilar chiqadi hammaga. Shuni davolashni, ya'ni qisman davolashni 100% davolanmaydi. Chunki qisman davolashni samarali usulini sizlarga aytib o'taman. Menda 3 dona xolos, mana ko'rib turganlaringdek, lekin bundan ham oldin battar bo'lgan. Hamma dorini qilib ko'rganman, hamma lecheniya, hamma narsani olib ko'rganman doktorlarga borib. Lekin hech qaysi foyda bermagan va o'zim ustozim, ya'ni akam menga yaxshi narsa tavsiya qilishgan, yaxshi maslahat berishgan. Shu lecheniya olganimdan keyin o'zgarish, effekt katta bo'lgan. Ya'ni 1 oyga ham bormagan, lecheniya tugatishim 1 oyga ham bormagan. Hozir siz doktorga bor, doktorda lecheniya yozdir, palon summaga dorilar ol, lekin effekti bo'lmadi. Yana qayta borasiz, yana shunaqa narsa yozadi. Nima yudingiz, nima bo'lgan, allergiyamisiz, sizga ortiqcha savollar. Kerakmi shu sizga? Bundan oson usulni o'rgatib qo'ya qolamiz sizlarga. Buning uchun bizga bir dona paxta, perix vodorod shu ozligi, salsiy spirt 1%lik va karat 24. Eslanglar qolsin, karat 24 mazimiz kerak bo'ladi. Karat 24 xil narsaga, aynan ugrining o'ziga emas, teridagi barcha toshmalarga, psoriya jumladan, har xil toshmalar, masalan, kuyishga ham yoki bolalarga ham ishlatsa bo'ladi. Ko'p terining hamma kasalliklarda foydali narsa. 24 xil narsaga foydasi bor. Va guruchli sovun yoki vishnevskiy sovun qo'shib olsangiz bo'laveradi buni yoniga. Xo'p, ishlatish tartibini aytib o'tadigan bo'lsam, ishlatish tartibi quyidagicha. Yuzdagi ugrilar yaxshilab siqiladi. Siqma deydi ko'pchilik, lekin buni siqib tashlash kerak, chunki ering to'planib, bora-bora kattalashib boradi. Yuzdagi ugri siqiladi va birinchi o'rinda perix vodorod ishqalinadi. Ozgina achishtiradi, lekin uflab tursa hech nima qilmaydi. O'zimiz tilda tushuntirib qo'ya qolyapman sizlarga. Perix vodorod ishqalingandan keyin hamma yuzdagi toshmalarni, yuzdagi mikroblarni sizga chiqarib beradi va yaxshilab yuviladi, bitta sovunlab yana. Sovunlab yuvilgandan keyin ikkinchisi salsiy spirt. Yuvilgandan keyin, bet qurigandan keyin, bitta olgandan keyin salsiy spirtni ishqaladi. Salsiy spirt 3 minutga 4 minut oralig'ida turadi. Undan keyin ham yaxshilab sovunlab yuviladi, yana yengil qilib quritib olinadi. Ya'ni guruchli sovun yoki vishnevskiy sovunni ishlatinglar. Hozir menda ikkalasi ham yo'q bo'lganligi uchun, lekin olib kelib qo'yamiz. Agar mabodo lecheniyani o'zimdan olmoqchi bo'lsangiz olib kelib qo'yamiz. Guruchli sovun yoki vishnevskiy sovundan foydalanamiz. Yuvib turib, bet qurigan holatida yana karat 24 mazimizni ishlatsalar bo'laveradi. Karat 24 mazimizni yedirib surkaymiz, ya'ni Salom. Agar kunduzi vaqtingiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bo'ladigan bo'lsangiz, 2 mahal yoki 3 mahal surkasangiz ham bo'laveradi bu narsani. Bu lecheniya 2 mahal 3 mahal qilsa ham bo'ladi. Agar vaqtingiz bo'lmaydigan bo'lsa, kechki payt 1 mahal qilsangiz ham yetadi. Shu lecheniya bilan o'zimda sinaganligim uchun sizlarga aytayapman. O'zimda sinaganligim uchun sizlarga shu lecheniyalarni tavsiya qilyapman. Meniki undan ham ko'pchilikniki juda yomon holatda bo'lib ketadi. Shu holatgacha bormagan, uni oldini olib qo'yganman, lekin shu holatga yaqinlashib qolgan edi. Bu lecheniyamiz kimlargadir foydali bo'lsa, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat.